Assalomu alaykum. Sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Shu bugun dam olgani toqqa chiqqandik. Tepasigacha chiqa olmadim. Ko'rishlaringiz mumkin hali tepada qancha joylar bor. Unga chiqishga kuchim yetmadi. Charchab qoldim. Lekin juda chiroyli joylar ekan. Jizzax viloyati Forish tumani qiz uchti degan qishlog'i bor ekan. Shu yerga keldik. Lekin tabiati nihoyatda chiroyli ajoyib tabiat ekan. Tavsiya qilamiz shu yerlarga kelib ziyorat qilib aylanib ketish. Hey! Chiqinglar bu yoqqa. Aylanib chiqib keldim. Shu yergacha zo'rga keldim. Mana shu taraflardan keldik. Tabiati juda ajoyib ekan. Kom ko'k. Hali sheriklar kelib qolsa yana bir urlab ko'ramiz. Mana shu tepalikda shuvoq qilishimiz kerak.